Allah Azze ve Celle'nin adalatı bilen bizge gelgen her bir husançilik hem, kıyınçilik hem, muvazanat bilen yani adalat bilen keladi. Allah Ta'ala sizni canizi tinç ve ki xursand qilishlik bilen sizni özüge şükür etuvchilardan bo'lishligingizni xohlaydi. Sizge qiyinchilik va musibatni jo'natib, sizge bu dünyaning Rabbisi, bu olamning xudosi bor ekanligini ko'rdirmoqchi va bildirmoqchi bo'ladi. Agar siz hayotingizdan, taqdiringizdan shikoyat qilsangiz, esdan chiqarmang. Sizdan boshqa million talab odamlar rak kasaliga, saraton kasaliga sabr qilib, Allohga shukr qilib yashaganlar bor. Siz turmushingizdan shikoyat qilsangiz, sizdan boshqasi ko'zi ojizligiga, qo'l, oyoqlari yurmaganligiga sabr qilib, yerga mixlanib Alloh azza va jallaga shukr qilib yashaganlar bor. Agar siz qarzlaringizdan, kambag'alligingizdan shikoyat qilsangiz, esdan chiqarmang, sizdan boshqasi o'z farzandini o'z qo'li bilan dafn qilib, o'z qo'li bilan qabrga ko'mganlar bor. Sizda qanchalik katta musibat bo'lmasin, ishonchingiz komil bo'lsin, sizdan ko'ra ashaddiyroq, kattaroq musibatlar bor odamlar ham yetarlicha. Siz endi musibatning qiyinchiligining ostonasida turgan bo'lsangiz, ba'zilar esa musibatning ichida umr bo'yi sabr qilib yashaganlar bor. Bilingki, Alloh azza va jalla sizni yaratib shunday sahroning ichiga tashlab qo'ygani yo'q. Balki sizga bu dunyoni ne'matlarini muhayyo qilib yer tog'u toshlari bilan, yerning tog'u toshlari bilan, anhor bog'lari bilan sizga bo'ysundirib qo'ydi. Hattoki ulardan yeb ichib foydalanishingiz uchun. Siz o'ylaysizmi, Alloh azza va jalla sizni yaratib shunday e'tiborsiz, nazoratsiz tashlab qo'ydigan deb o'ylaysizmi? Aslo. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, "Va fis samaa'i rizqukum va ma tu'adun." Har bir bandani rizqi, ya'ni tepa osmonida. Osmoni bor bandaki borki, uning rizqi bo'ladi. Alloh taolo bir bandasini yaratdim, albatta uning rizqi bo'ladi. Ba'zi Alloh azza va jalla sizni dovushingizni, nidolaringizni eshitish uchun sizga musibatni jo'natadi. Hech qaysi musibat abadiy doimiy emas va hech qaysi nozun ne'mat ham abadiy doimiy emas. Shuning uchun kimda bir musibatlari, sinovlari ko'p bo'lsa, u odam bilsinki, uning musibatlari abadiy doimiy emas. Va shuningdek, kimda-kim hozir nozu ne'matlarda yashayotgan bo'lsa, esdan chiqarmasin. Uning nozu ne'matlari ham abadiy doimiy emas. Masalan, har bir odamga musibatlar keladi, qiyinchiliklar keladi. Ana shu qiyinchilik kelganda bizda ikkita yo'l turadi. İkkita yo'l. Birinchisi, bu musibatlar bizning ustimizga hukmdorlik qiladi, ya'ni xohlagan kuyga soladi bizni, xohlasa yig'latadi, xohlasa uxlatmaydi, xohlasa g'azablantiradi, yoki ikkinchi yo'l, biz ana shu musibatlarning ustida biz hukmdorlik bo'lamiz. Biz hukm qilamiz. Ya'ni biz ular kontrol qilamiz. Agar biz ana shu musibatlar ustida hukmdorlik qiladigan bo'lsak, kontrol biz qo'limizda bo'lsa, unda musibatlar yo'q degan desa ham bo'ladi. Har bir odamga musibat keladi. Musibatdan hech kim qocha olmaydi, muammodan hech kim qocha olmaydi. Lekin asosiy ish muammoni qanday qabul qilishlikdir. Shuni yaxshi tushunish kerak. Ya'ni musibatning yaxshi yomoni bo'lmaydi. Bizga bir musibat keldimi? Keldimi? Biz xohlasak bu musibatdan foydalansak bo'ladi, u bizning foydamizga ishlaydi, yoki biz unga norozi bo'ladigan bo'lsak, bu musibat bizning ziyonimizga ishlaydi. Faqatgina bu dunyoda emas, balki ana shu norozi bo'lganligimiz oxiratda ham ta'sirini beradi. Undan chiqdi, asosiy muammo muammoni o'zida emas, balki ana shu muammoni qanday qabul qilishlikdadir. Masalan, alximiklar degan shunaqa bir soha bor, alximik. Ular loydan tilla yasaydi.
haqiqiy aqlli, omadli, bilimli odamlar, ongi baland odamlar har bir loydan tilla yasashga qodir bo'ladi. Ya'ni har bir muammodan ular nima? Omad, o'ziga boylik, o'ziga hurmat, o'ziga kelajagini yasaydi. Bunga eng katta dalil bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Haqiqatan Alloh azza va jalla Qur'on aytiki: "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana." Sizlarga Rasulullohda Muhammad sallallohu alayhi vasallamda eng go'zal namuna bordir. Mana Rasululloh. Agar nazarga soladigan bo'lsangiz, Rasululloh eng omadli, eng aqlli, eng bilimli odam bo'lgan. Haqiqiy alximik bo'lgan. Loydan, ya'ni muammodan o'ziga omad yasar edi. Masalan, Umar ibn Xattob İslomdan oldin, ya'ni Umar ibn Xattob kofirlik mahalda İslom uchun Rasululloh musulmonlar uchun eng katta muammo edi. Rasululloh uni hal qildi. Nima qildi? Umarni sinisiga va kiyobolasiga İslomni ko'rsatdi, ularni İslomga chaqirdi, ular İslomni qabul qildi, hattoki ana shular sababli Umar ibn Xattob İslomga keldi. Muammo hal bo'ldi. Rasululloh Madinaga borganda musulmonlarning bironta bir mol dunyosi bo'lmadi. Musulmonlar Rasululloh borganda Rasululloh bir yo'q, qochgan holda, qurolsiz, himoyasiz bordi. Lekin ana shu Madinadagi muammolarni hammasini hal qildi, hattoki 10 mingdan oshiq askar to'plab borib Makkani fath qildi. Ko'ryapsizmi? Rasululloh loydan, muammodan omad yasadi, yo'l yasadi, musulmonlarning kelajagini yasadi. Shuning uchun qaysi bir odam nozu ne'matda yashayotgan bo'lsa, esdan chiqarmasin. Bu nozu ne'matlar vaqtinchalikdir. Va shuningdek, qaysi bir odam musibatda yurgan bo'lsa, bu odam hargiz mahzun xafa bo'lmasin. Chunki bu musibatlar ham vaqtinchalikdir. Vaqtincha, agar unga sabr qilib, uni hal qiladigan bo'lsa. Hal bo'lmaydigan musibatlar yo'q, hammasini hal qilsa bo'ladi. Bu hayotda har bir narsaning o'limi nihoyasi bordek, bor bo'lgandek, har bir musibatni ham oxiri bordir. Masalan, Musa alayhisalomning onasi farzandini suvga tashlaganda duo qilgani yo'q. Shuni suvga tashladi. Shu joyda Alloh azza va jalla marhamat qilib aytdiki: "Va asbaha fuadu ummi Musa farigha." Musa daryoda oqib ketgach, onasining qalbi bombosh bo'lib qoldi. Onasi duo qilmasa ham, qalbidagi alamini Alloh taolo uning qalbidagi alamini ko'rib, Musoni qaytarib berdi. Eng muhim qalbingiz Alloh azza va jalla bilan bo'lish kerak. Siz duo qilganingizda kalimalarga qaramang. Siz duo qilganingizda Alloh azza va jalla sizdan kofiyalarni keltirishingizni kutmaydi. Eng muhim qalbingiz Alloh azza va jalla bilan bog'lanishdir. Qalbingizda Alloh azza va jallaga bo'lgan o't yonib turish kerak. Nuh alayhisalom duo qiladi. Aytadiki: "Robbi inni mag'lubun fantasir." Robbi inni mag'lubun fantasir. To'tta kalima aytadi. "Robbim, men mag'lub bo'ldim. Menga nusrat ber" dedi. To'tta kalima bilan Alloh taolo nima qiladi? Butun yer yuziga sel bostiradi. To'tta kalima bilan hech qanaqa kofiya yo'q u joyda. Nimaga? Chunki Alloh azza va jalla aytgandek, "Inna ma'al usri yusra." Har bir qiyinchilikni ortida xursandchilik bor deb va'da qilgan zot hech qachon bizni qiyinchilikda tashlab qo'ymaydi. Naml surasida Alloh taolay aytdiki: "Amma yujibul muttor iza da'a." Mustor qiyin holatga tushib qolgan, nochor holatda turgan odam duo qilsa, kim uni duosini ijobat qiladi? Albatta Alloh taolo ijobat qiladi. Bu Qur'onda kelgan oyat. Qani, hattoki kofirni ham duosini ijobat qiladigan Alloh taolo. Bu odam qiynalgan bo'lsa, u kofir bo'ladi, musulmon bo'ladi. U erkakmi, ayolmi, Alloh taolo uning duosini ijobat qilar ekan. Alloh taolo hamma devorlarda, hamma to'sqinliklarda, hamma muammolarni sindirib tashlaydi. Agar sizning qalbingiz birinchi bo'lib Allohga sinsa, siz bilan ana shu yechimni o'rtasi bo'lgan devorlar, muammolar
sınıp yetişini olasız, şartı bitti. Siz özünüzü kalbiniz Allah'a sindirişiz gerek. Bilemen bazı balo cüda bir ağır keladı. Ağır bulup getirdi. Lekin esen çıkarmayan balo kanca katta bolsa, şunçelik onun hursançiliği katta buladı. Bana şu cüda ne aytaman ki, eğer biz onu doğru kabul kıladigan bolsak. Bu musibetler bizge, yani kaytarıp ötümen, bu musibetler bizim faydamızga bo'ladi mı? Bizni xursand qiladimi keyinchalik yoki bizni hamisha xafa qiladimi? Uni faqat biz hal qilamiz. Alloh azza va jallaning qudratiga hech qachon yengil qaramang. Nega bilasizmi? Chunki Alloh taolo bu yer yuzning qonun qoidalarini bir zumda o'zgartirib qo'yadi. Agar xohlasa. Qarang, Alloh azza va jalla Qurayshni kofirlari iymon kelishligi uchun bironta bir vodiy, bironta bir tog'u toshni emas, balki hali hech kim chiqmagan oyni ikkiga bo'lib qo'yadi. Ha, endi bir mu'min uchun yerning qonun qoidalarini qanday o'zgartirib qo'ymasin. Qurayshlar butlarga sig'insa ham, ularni iymonga kelishlik uchun oyni ikkitaga bo'lib tashladi. Bani Isroil Alloh azza va jalla bor ekanligiga iqror bo'lishlik uchun ularning ko'zini oldida tog'ni, katta tog'ni osmon ko'tardi. Ba'zida sizga og'ir holatlar kelsa, biz aytamiz, qani Alloh menga yordam beradimi? Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Sayyidul Mursalin, Alloh taolaning eng suyukli bandasi ochligidan qorniga tosh bog'lab yurarkan, shunaqa bo'lsa ham qani o'z Allohning madadi bormi degani yo'q. Abu Hurayra kasalligidan emas, balki ochligidan xushdan ketib qolar edi. Xushdan ketib epilepsiya bo'lar edi. Sizga savol. Sizning farzandlaringizga eng mehribon kim? Albatta ota-onasi. Siz va onasidir. Siz o'zingizni farzandlaringizga doim aytganini berasizmi? Yoki ba'zida ularning foydasi uchun ba'zi bir narsalardan mahrum etasizmi? Albatta, ularning buni holatiga qarab turib, ba'zi berasiz, ba'zida ularni shu narsadan mahrum etasiz. Nimaga? Ularni holatlarini bilganligingiz uchun, ulardan ilmli bo'lganligingiz uchun, ulardan tajribasi ko'p bo'lganligingiz uchun va ularga mehribon bo'lganligingizdan. Banda bilan Alloh azza va jalla o'rtasida bo'lgan mu'min xuddi shunga o'xshaydi. Alloh azza va jalla bizga biz xohlaganda emas, bizga kerakligini, bizga foydali bo'lgan narsani beradi. Alloh azza va jalla gohida ogohlantiradi, gohida alamlatadi, gohida beradi, gohida olib qo'yadi. Nega? Hattoki o'ziga qaytarish uchun. Bandasini o'ziga qaytarish uchun, bandasini to'g'ri yo'lga solish uchun Alloh azza va jalla u bandasiga ba'zida zarbalar beradi. Hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadiki, "Ma min 'abdin yad'u illa yustajab la. Ma lam ya'jam." Qaysi bir banda duo qilmasin, kim bo'lishidan qat'i nazar, u kofirmi, musulmonmi? Taqvolimi, taqvosizmi? Erkakmi, ayolmi? Kim bo'lishidan qat'i nazar, agar u duo qilsa, deyapti Rasululloh, uning duosi ijobat bo'ladi. Lekin shoshmasa dedi. Shuni sahobiyalar qorib, hayron qilib, "Yo Rasululloh, qanday odam shoshan duo qilgan?" deganda aytdiki, duo qildim lekin duoim ijobat bo'lmadi deb shoshsa, uning duosi ijobat bo'lmaydi. Lekin bizning xalqimizda, oramizda duosida shoshganlar qancha. Endi duoda shosh deganda faqatgina qachon bo'ladi deganmiz, hattoki qalbida shubha qilsa ham uning duosi ijobat bo'lmaydi. Nimaga? Qalbida ana shu duoning ijobat bo'lishligida shubha qilishlik bu Alloh azza va jallaning qudratiga shubha keltirishlikdir. Bizning ishimiz duo qilishlikdir. Bizning vazifamiz duo qilishlik. Ha, duo ijobat qilishlik bu Alloh azza va jallaning zimmasiga narsa. Biz unga aralashligimiz umuman noto'g'ri narsa. Shuning uchun duoda shoshmash kerak. Biz onamizni qornida 9 oy yotdik. Hattoki balog'atga yetdik. Biron joyda Alloh azza va jalla bizni shoshiltirmadi. Balog'atga yetkunimizcha. Unda nega biz duo qilganimizda ijobatni shoshiltiramiz? Nega?